Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli React dasturchilari. Bugungi darsimizda Foods appning davomini yana o'rganamiz va qolaversa filtering va destructing haqida bilimga ega bo'lamiz. Tayyormisiz? Qanunda boshladik. Endi biz delete ni bosganimizda buni o'chiradigan qilishimiz kerak. Buning uchun biz kodimizga o'tib, boshqatdan buttonimizga 10 klik beramiz. 10 klik. Buni handle Eventis mavzusida aytib o'tgan edim. O'shaning uchun o'sha mavzuni bir ko'rib olsanglar yaxshiroq bo'lardi. Agar eslaringizdan chiqqan bo'lsa, handle nima edi? Delete. Handle delete. Endi bu funksiyani yaratishim kerak bu joyda. Xo'p, handle delete funksiyasi nima vazifani bajaradi? Birinchi navbatda shuni bilish kerak. Bu joyda error function yaratdim. Eslaringizda bo'lsa, error functionni ham handle eventsda tushuntirib o'tgandim. Nima sababdan error function yaratilishi kerakligini. Bitta food nosi bu joyda food kelsin va konsolga o'sha foodni chiqazaylik. Mana food, kelgan foodni. Va handle delete-ga endi biz nima berib yuborishimiz kerak? Biz foodni berib yuborishimiz kerak. Buning uchun biz funksiyaga oldingi, ya'ni handle events mavzusini bir ko'rib chiqishingiz kerak yaxshilab. O'shanda aytib o'tganman bu joylarni. Foodni o'zini berib yuboramiz mana foodni. O'shanda handle delete-ni bosganimizda konsolga bizaga aynan o'sha bosgan foodimiz chiqishi kerak. Buni o'chirib tashlasam bo'ladi render funksiyasi ichidan. Otamiz va konsolni ochaman. Mana konsol ochildi. Buni yopib turamiz endi. Bitta refresh berib yuboramiz. Endi qaysini bosaylik? Mana Coca-Cola. Bosganimizda mana nima chiqdi? Coca-Cola. Mana title to'g'ri kelyapti. Kabobni bosaylik. Kabob deyish kerak edi. Kabob deyapti. To'g'ri. Mana kabob. Tushunali? Bu yerda ya'ni deletimiz ishlayapti. Endi buni o'chirishimiz kerak. To'g'ridan-to'g'ri o'chirishimiz uchun nima qilamiz? Xo'p, o'chirish uchun bu joyda o'sha foodning bizaga ID'si kerak bo'ladi. To'g'rimi? Konstanta ID yoki tag chizikli ID deymiz. Food.tag chizikli ID. Buni ID'sini olamiz. Keling, shu joyda destructing haqida ham tushuntirib o'tay. Agar siz obyektni ichidan oladigan filtringiz bilan, ya'ni ichidagi birorta key bilan siz yaratmoqchi bo'lgan o'zgaruvchingizning nomi bir xil bo'ladigan bo'lsa, siz to'g'ridan-to'g'ri quyidagicha belgi bilan olib ketishingiz mumkin. Tushunali? Mana fooddan o'sha ID'ni olib ketamiz. Endi konsolga yoki konsolga chiqarmay turaylik yoki mayli konsolga chiqazamiz, tag chizikli ID'ni konsolga chiqazib ko'raylik. Mana konsolni ochib turaman va bu joyda nimani chiqazaman? Delete bo'lsadigan bo'lsa, mana o'shani ID'si chiqdi. Tushunarli? Demak, destructing ham menimcha tushunarli. Bu destructing deyiladi, ya'ni obyektning ichidan bironta filterni olish destructing hisoblanadi. Endi biza bitta o'zgaruvchi yaratamiz. Bu foods degan o'zgaruvchi bo'lsin va bizada mana bu tepadagi state ichidagi foodsni yangitdan qilib bersin, ya'ni nima bersin, filterlab bersin. O'shaning uchun filter degan metoddan foydalanamiz, arrayning. Bu foods array, shunga ham e'tiborli bo'linglar. Mana get foods degan metodimiz bizada array qaytaradi, to'g'rimi? Mana array qaytaryapti. O'shaning uchun bunga tochka qo'ygan paytim arrayning metodlarini chiqaryapti. Boyagi map ham shundan chiqdi. Mana filter ham shundan chiqyapti. Endi biz bitta foodni olamiz va o'sha foodni filter orqali filtratsiya qilamiz mana. Food.idsi teng bo'lmasin biz yozgan idga. Demak, biz bu joyda foodsga o'zlashtirib oldik, ya'ni filtratsiyadan qaytadigan qiymatni. Endi biz foodsni stateka qo'shishimiz kerak, to'g'rimi? Stateka qo'shish haqida oldingi darsimda aytdim. SetState funksiyadan foydalangan holatda ichiga foodsni berib yuboramiz. Xo'p, bu joyga mana foods teng foods deb yozish kerak, to'g'rimi? O'zi mana foods degan keyga foodsni berib yuborish kerak deb yozish kerak. Lekin aslida bunaqa yozish shart emas, chunki ES6 da Java, ya'ni modern JavaScript, ya'ni zamonaviy JavaScriptda agar siz beradigan keyingiz bilan o'zgaruvchingizning nomi bir xil bo'lsa, xuddi mana bu destructoringdek, buni yozishingiz shart emas. Faqat bittasini o'zini yozib ketishingiz kifoya. Tushunarli? Agar mana o'zgaruvchim, ya'ni bu joydagi keyim foods list bo'lganda, misol uchun foods list bo'lganda, men bu joyga foodsni berib yuborishim kerak edi. Mana foods deb. Agar bu foods list bo'lganda, lekin bu ikkalasi ham foods bo'lyapti, o'zgaruvchimning ham nomi, buni ham nomi, o'shaning uchun foods listni yozib o'tirishim shart emas. Tushunarli? Foodsni o'zini yozib ishlatib ketishim mumkin. Endi bu tomonga o'tib tekshirib ko'ramiz. Debitni bosgan paytda Coca-Cola o'chish kerak. Mana o'chdi. Fanta o'chdi, kabob ham o'chdi, ko'k choy, limon choy shu ketishda ketyapti. Xo'p, endi bizada doimo qolgan, ya'ni foodslar, ya'ni taomlarning, turli xil taomlarning sonini chiqazib turaylik. Keling shu joyga. Endi bu joyga yozishim mumkin. Count this set yok. This state точка nima edi? Точка foods
.foods .length to'g'rimi? .length. Mana bu joyda ko'rgan bo'lsanglar, mana this state foods dan foydalanganmiz, to'g'rimi? Mana shuni ham endi destructing qilib ketishimiz mumkin. Destructing shu joyda foyda beradi mana foods. Endi bu joyga yozamiz. Bundan oldinga konstanta foods this .state. Bu aytib o'tganimdek, bu state obyekt, obyektdan siz o'zgaruvchingizning nomini ham, key ham bir xil bo'ladigan bo'lsa, mana foods degan o'zgaruvchiga ichidagi mana bu foods state.foods degan nimani obyekt ichidagi filtrni tenglashtirib oldik. Endi bu joyda count esa o'sha bizga beradigan foodsning lengzi bo'ladi xolos. Tushunarlimi? Count. Mana endi bu joyda yozaman bitta p tagiga, kechirasizlar. Bu joyda mana fragmentga o'rab ketish kerak edi. Fragment faqat aytib o'tdim, bitta darsda alohida. Mana fragmentni o'rab ketadigan bo'lsak, bizga bitta fragment kerak. Xo'p, mana bu joyga endi yozaman. Agar count 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, deb aytaman. Bu joyga nima bo'lsin? Bizda da ma'lumotlar mavjud emas. Mavjud emas. Mana agar 0 ga teng bo'lmaydigan bo'lsa, bizda plus count count bo'lsa shuncha bizda 10 ta ma'lumot, nima deymiz, ma'lumot emas, mahsulot bor deymizmi? Mahsulot yoki taom bor deymizmi? Taom. Taom ham demaylik, mahsulot deymiz. Mahsulot bor. Tushunarli? Mana agar 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bizda ma'lumotlar mavjud emas. Agar bo'ladigan bo'lsa, bizda shuncha mana 10 bo'ladigan bo'lsa, boshida 10 ta mahsulot bor deymiz. Shuni smiley ham qo'yib qo'yaylik shu joyga. Kulib turgan smiley. Mana shuni qo'yib turamiz. Bo'l. O'tadigan bo'lsak, mana bizda 10 ta mahsulot bor. Mana smileyimiz ham bor. O'zgartiradigan bo'lsa, 10 ta mahsulotgacha qarab turinglar, shu kamayadi endi. 9 ta mahsulotimiz bor, 8 ta, 7 ta. Mana buni orasini ochib qo'ysak ham bo'lar ekan. 7 ta 10 ta mahsulotimiz bor boshida, 9 ta, 8 ta, 7 ta. 6 ta, 5 ta, 4 ta, 3 ta, 2 ta, 1 ta. Bizda ma'lumotlar mavjud emas. Keling, bizda ma'lumotlar mavjud bo'lmasa, mana bu tableni ham chizmasin. Uni qanday yozamiz? Xo'p, agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, bizda 10 ta mahsulot bor, yoki tablega yana bitta nima qo'yamiz? Quyidagini qo'yamiz. Count teng bo'lmasa, ya'ni agar 0 ga teng bo'lmasa, buni chizib berdingiz. Qanaqa edi, biz hozir bu holatda faqat if holatidan foydalanishimiz kerak. Bizga else holati kerak emas. Buni ham chizib olishning yana bitta yo'li bor. Shiftni bosib turgan holatda mishkani qo'yib, endi buni oxiriga bitta bosamiz, hammasini oladi. Tushunarlimi? Ctrl X qilib bu joyga olib kelib qo'yamiz. Mana Ctrl X bilan shu joyga keldi. Endi xuddi boyagi ishni ishlatamiz. Mana delete'ni bosgan holatda kamayib ketaveradi. Agar bitta bo'lib qoladigan bo'lsa, 0 ga tushadigan bo'lsa, bizda ma'lumotlar mavjud emas. Faqat shuni o'zi chiqadi xolos. Tushunarlimi? Bu bilan demak, bizani dasturimiz to'liq ishlayapti. Endi sizlarga bu joydagi this set state foods filter qanaqa ishlayotgan haqida qisqacha ma'lumot berib o'tay. Buning uchun CocoaJS dan foydalanaman doimgidek. Mana CocoaJS ga o'tib, konstanta ko'rinishida numbers dan yarataman, oddiy ko'rinishda numbers. Numbers. Bu numbers ham 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 bo'lsin. Bo'lmaydi, 9 ta bo'ladi. Endi bundan nima qilamiz? Juft. Juft deymiz, ya'ni juft sonlarni olib chiqamiz. Buning uchun nima bo'ladi? Numbers.filter filter va bu har biri bitta numberni oladi mana. Number. Buning ichiga callback funksiya beriladi. Callback funksiya haqida ko'rib chiqsanglar bo'ladi, yaxshi mavzu. Endi bu joyga aytaman. Number bo'lgandagi qoldiq, ya'ni 2 ga bo'lgandagi qoldiq 0 ga teng bo'lgan paytda chiqar. Tushunarlimi? Nima bo'ladi endi? Juftni chaqirib qo'ysam juft chaqirib qo'ysam, nobalat 2, 4, 6, 8. Tushunarlimi? Qisqa mana bu callback funksiya orqali hammasini qilib tashladik. Agar undan ham qisqa yozmoqchi bo'lsangiz, buni ni yoki buni ham ni qilib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin o'zi umuman bunaqa qilinmaydi. Ko'pincha siz nima berganingizni bilib keting. Sizdan keyingi dasturchi bu kodni ko'rsa, tushunmay qolishi mumkin kodga. O'shaning uchun iloji bo'lsa kommentariy ham yozib ketganingiz yaxshi. Keling, endi destructoring haqida ham ma'lumotga ega bo'laylik. Destructoring bu ECMAScript 6 ning juda ajoyib xususiyatlaridan biri, juda ko'p foydalanamiz dasturlash borasida. JavaScript dasturchilari ko'p foydalanadi juda. Bu yerda men example ko'rsatganman. Object destructoring bor va array destructoring bor.
Men bu yerda object destruktor haqida va array destruktor haqida ikkalasini ham tushuntirib o'tganman. Men konstanta ko'rinishida developer degan obyekt yasadim. Buning ismi dasturchi bitdi. Sotib ol deb Jahirbek o'zimning o'rtog'im, darajasi senior. Keling, endi simple show and destructoring, ya'ni destructoringsiz ko'rsatish. Jahirbek ma'lumotlar. Tushunarli? Mana bu joyda funksiyani ham nomini yozganman va funksiyaga developer, mana bu tepadagi o'zgaruvchini berib yuborganman. Xo'p, bu joyda men konstanta ko'rinishida name ni olganman. dev.name qilib, bu joyda dev.level qilib, level ni olganman va bu joyda console.logga shunchaki name va levelni chiqarganman. Bu joyda mana sotib ol deb Jahirbek va senior degan so'z chiqyapti. Juda oddiy. Xo'p, endi destructoringdan foydalanamiz. Pastda yana bitta funksiya yaratganman. Bu joydagi funksiya ES6 object destructoring, mana object destructoring. Bu joyda yozganman, mana dest deb destructoringning qisqartmasi show developer. Bu joyga ham dev degan obyekt berib yuboryapman va bu joyda mana name va levelni oddigina olayapman. Ya'ni bu joyda endi o'zgaruvchining nomi name bo'ladi va bu dev degan xuddi mana bu ishni qilib beradi. Bu joyda xuddi mana shu ishni qilib o'zgaruvchi yaratib beradi name deb. Level ham xuddi shu ishni qilib beradi. Va bu juda oddiy sintaksis bilan shu narsani olamiz. Sotib ol deb Jahirbek va senior. Tushunarli? Endi keyingi tur esa nomini o'zgartirish, ya'ni ES6 object destructoring change name. Ya'ni bizga oladigan o'zgaruvchimiz nomini o'zgartirishimiz mumkin. Bu joyda mana name va level qilsak, xuddi shu narsani berardi. Mana name va level qilib, endi biz bu joyda nomini o'zgartirishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagicha sintaksdan foydalanamiz va biz name degan attribut nima, key valuesini olib ber. Name degan keyda turgan filterni olib ber deymiz bu joyda, ya'ni dev.name ni olib beradi. dev.name ni olib beradi, lekin bizga o'zgaruvchimiz nomi nima bo'ladi? Full name ga almashadi bu joyda. Va level ham xuddi shunaqa ishlaydi, dev level. Va bu joyda senior va sotib ol deb Jahirbek. Tushunarli? Level ni oladi va o'zgaruvchi nomini dev level ga almashtiradi. Va name qilib name degan filterni oladi va uni nomi full name bo'lgan o'zgaruvchiga o'zlashtiradi. Xo'p, endi name changes bu joyga shunchaki funksiyaga berib yuborganman. Men bu joyda default value, ya'ni obyektda default value berish. Bu joyda mana bizga beradigan dev, ya'ni developerda faqat name bilan level bordi, to'g'rimi? Name bilan level bordi. Va biz age degan qo'shimcha filterni qo'shdik va bunga o'zim default holatda 15 berdim. Agar men bu levelga ham, misol uchun, filter nima beraman desam, default holatda nima desam, middle desam va bu joyda mana bu joyda turgan level deganini commentga olib qo'ysam, nima bo'ladi bu joyda? Va middle chiqib turdi, ko'rdinglarmi? Mana bu joydagi hammasida mana undefined bo'lib qoldi. Ya'ni buni topmadi, dev level deganini topmadi. Bu joyda ham level degan topilmadi, o'shaning uchun undefined chiqdi. Lekin bu joyda men nima qilganman? Default holatda value berib ketganman dev levelga, ya'ni levelga berib, o'shani dev level degan o'zgaruvchiga o'zlashtirib, o'shanga agar bo'lmasa level, o'shanga default value berib ket deganman middle degan. Tushunarli? O'shaning uchun bu joyda middle chiqyapti. Xo'p, shu bilan object destructoring tugadi. Endi array destructoring haqida gaplashamiz. Bu joyda mana o'sha Jahirbekning skilllari, o'rtog'ining skilllari, HTML, Java va JavaScriptni yaxshi biladi. Simple show destructoring, ya'ni no destructoring, ya'ni oddiy ko'rinish destructoringsiz. Bu joyda mana skills keladi. Mana show simple developer skillsga Jahirbek skillsni berib yuboraman. Bu arrayni va bu joyda for each qilib aylanib console.logga skillni chiqarib beradi, ya'ni HTML, Java va JavaScript. Tushunarli? Endi shuni destructoring bilan qilamiz. Destructoring bilan juda oddiy bo'lib qoladi mana. Skills, ya'ni skill 1, skill 2, skill 3 bo'ldi. Endi bu skills keladi. Bizda skills nima? Ya'ni ko'nikmalari quyidagicha array keladi, to'g'rimi? Va arrayning 0-chi, 1-chi va 2-chi elementi bor, to'g'rimi? 0-chi, 1-chi va 2-chi element. Aynan o'sha elementlari bo'yicha bular o'z qiymatini oladi mana. Skill 1, skill 2 va skill 3. Tushunarli? Agar men skill 2ni shunchaki o'chirib qo'yadigan bo'lsam, bu joyda ishlamay qoldi. Mana skill 2ni ko'rmay qoldi, ya'ni nomini ko'rmay qoldi. Agar buni ham ikkalasini ham o'chirib ketadigan bo'lsam, ya'ni skill 2 degan o'zgaruvchim yo'q-ku. O'chirib ketadigan bo'lsam, shunchaki mana HTML JavaScript, ya'ni o'rtadagi Java deganini qoldirib ketdi. Tushunarli? Ya'ni skill 1 0-chi indeksga, skill 2 bo'lganda agar 2-chi indeksga bo'lardi mana. 2-chi indeksga bo'lardi mana Java'ga va skill 3 esa JavaScriptga. Endi keyingi holat esa default value. Ya'ni xuddi obyektda bo'lgandek, bu yerda ham default value bor. Mana skill 1, skill 2 va skill 3, skill 4 esa yo'q bizda, ya'ni arrayimiz 3 elementdan iborat. Mana HTML, Java, JavaScript 3 elementdan iborat. Biz 4-chi elementni o'zimiz qo'shdik va Jahirbek 3D Max ni ham biladi. O'shaning uchun 3D Max ni ham kiritdik va HTML, Java va JavaScript va 3D Max degan chiqdi.
Endi rest operatoridan foydalanishni tushuntiraman bu yerda. Rda rest operatoridan foydalanish, ya'ni array show with rest operators. Rest operatoridan arrayni ko'rsatish. Bu joyda mana rest skills deganman va qo'shimcha skillni. Ya'ni biz skill 1 ni olamiz faqat, ya'ni birinchi konikmasini ola qolaylik, mana HTML bo'lsin. Qolgan konikmalari mana bu 3 ta nuqta va rest skills ixtiyor o'zgaruvchi nomini berishingiz mumkin. Shu joyga berganingiz qolgan barcha elementlarni arrayga yig'ib oladi. Nechta element bo'lishidan qat'i nazar. Mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi, React dasturchilari. Bugungi darsimizdan bilimingiz oshdi degan umiddaman va sizni keyingi videoda kutib qolaman.